Shuningdek, kuchli shamol oqibatida Buxoro viloyatida ko'p qavatli uylar va ayrim binolarning tomlari uchib ketganligi haqida markaziy studiyada aytgandik va mas'ullar tomlarni ta'mirlab berish bo'yicha va'da bergan, ammo va'dalar bajarilmadi. Nima uchun? 2-chi martaga beramiz. Mayli, ijro demayman o'shanda. Men to'lib bermayman men o'shanda. 27 aprel kuni Buxoro viloyatida yuz bergan kuchli shamol va bo'ron Shoda akaning xonadonini ham chetlab o'tmadi. Bu fuqaro viloyatning Romitan tuman Mo'g'oncha mahalla fuqarolari yig'inining Arabxona qishlog'ida yashaydi. Yechimini topa olmayotgan muammo esa uyning tom qismini qoplash uchun shiferlarning to'liq yetkazib berilmayotgani. Chunki oldin ayvoni bor-ku-na, mana bu yerda ayvon ko'rganmisiz, ayvon. Ayvonni patilingni ko'tarib u yoqqa tushgani, hamsini katagini suvga tushgan, tom xonasining suvga. Yakun bo'la oladigan javob aytildi. Oradan bir hafta muddat o'tgach, muammo hal qilib berildi. Telekanalga, mening yurtim telekanaliga murojaat qildik, ariza bilan. Shundan keyin bizni ishimiz ko'rib chiqilib, bizni ishimizda uyimni shifrini ujdan ikki qismini olib berishgan nima bo'ldi? Shu mening yurtim telekanalini surishtiruv bilan ana mana uyimga hozir bir o'ttizta shifr olib berdilar. Ana sizlarga rahmat. Mening yurtim telekanal muxbirlariga, ijodkorlarga, hammasiga, rahbarlariga, rahbariyatiga ham katta rahmat.